inson tanasi xususida biz bilmagan 17 ma'lumot. Insonlarning aksariyati o'z vujudini yaxshi bilishni da'vo qiladi. Qanday ishlashi, kun davomida nimalarga ehtiyoj sezishi va hokazo. Lekin inson vujudi eng ilg'or mutaxassislar, doktorlar, professorlar va olimlarni ham hayratga soluvchi mexanizmdir. Birinchi, har bir insonning barmoq izlari betakror ekani hech kimga sir emas. Lekin inson vujudida takrori yo'q yana bir iz bor, tilning izi. Ikkinchi, inson sochining bir tolasi bir butun olmani ko'tarib yura oladigan darajada quvvatga egadir. Uchinchi, bir inson og'zida yashovchi bakteriyalar soni yer yuzida yashovchi insonlar sonidan ko'proq. To'rtinchi, miya impulsining tezligi soatiga 400 kilometrga yaqin. Beshinchi, qon guruhlarining turlari ko'pchiligimiz taxmin qilganimizdek 4 turdagina iborat emas, balki 29 turdagi qon guruhlari mavjud bo'lib, ularning eng kamyob turlari Yaponiyadagi kichik oila guruhlari orasida keng yoyilgan. 6. Tanamizdagi qonimiz 24 soat davomida 19.3 kilometr yo'lni bosib o'tadi. 7. Inson tanasidagi nerv tolalarining umumiy uzunligi 75 kilometrni tashkil qiladi. 8. Biz kun davomida 20.000 martaga yaqin nafas olamiz. 9. Ko'zlarimiz 10 million turdagi ranglarni ajrata oladi, lekin bularning aksariyatini eslab qola olmaymiz. 10. Inson umri davom etar ekan, uning quloqlari ham yiliga millimetrning 4dan 1 miqdorida o'sishda davom etadi. 11. Yuragimiz yiliga 35 million marta uradi. 12. Inson tanasi har kuni teri tashlashda davom etadi. Bir yil davomida inson vujudini tark etgan teri og'irligi 2 kilogramni tashkil qiladi. 13. Terimizning 1 santimetrida 100 donaga yaqin og'riq reseptorlari bor. 14. Bir inson umri davomida o'rtacha 35 tonna oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qiladi. 15. Inson hayotining 5 yilini ko'zlarni pirpiratgan holda o'tkazadi. 16. Kulish yuz to'qimalarining 43%ini harakatga keltiradi. Yig'lash paytida esa ushbu ko'rsatkich faqatgina 17%ni tashkil qiladi. 17. Aksa urishning tezligi soatiga 160 km/s yaqin.